Avstraliyada yong'inlar sababli turizm sohasi katta zarar ko'rmoqda. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Avstraliyada bir necha oydan beri davom etayotgan o'rmon yong'inlari sababli mamlakatga odatdagidan ancha oz sayyoh kelmoqda. Yong'inlar tufayli qirg'oq bo'yidagi shaharlardan minglab sayyoh evakuatsiya qilindi. Minglab sayyoh Avstraliyaga borish rejasini bekor qildi. AQSh davlat departamenti esa Avstraliyaga otlangan amerikaliklarni o'ta ehtiyot bo'lishga chaqirdi. Bu orada Avstraliya hukumatining turizm agentligi pop yulduz Kayli Minog ishtirokidagi reklama kompaniyasini bekor qilishga majbur bo'ldi. Bunga mamlakat o'rmonlari olov qarida qolgan bir paytda boshlangan reklama kompaniyasi keskin tanqidga uchragani sabab bo'ldi. Avstraliyaga mamlakatning toza havosi, musaffo osmoni, yorqin va yaltiroq sohillari hamda sakrovchi jonivorlari yordamida sayyoh jalb qilib kelamiz. Baxtga qarshi ayni damda odamlar kuygan koala va kengurularni ko'rmoqda, dedi Sidney Texnologiya universiteti lektori David Birman. Lektor yozgi ta'til mavsumiga to'g'ri kelgan yong'inlar vajidan Avstraliya iqtisodi milliardlab dollar ziyon ko'rayotganini aytdi. Turizmga tayanuvchi Mogo hamda yangi Janubiy Uels kabi shaharlarda uylar va shirkatlar yonib kul bo'ldi. Hozirgi kunda bu kabi shahar ko'chalarida sayyoh deyarli yo'q. Keyingi kunlarda yong'in xavfi biroz ozaygani uchun Avstraliya rasmiylari sayyohlarni yong'indan xalos bo'lgan shaharlarga hamda yong'in yetib bormagan hududlarga tashrif buyurishda davom etishga chorladi. Turizm vaziri Simon Birmingham Avstraliyada biznes hanuz ochiqligini ta'kidladi. Fojiali yong'inlar ko'lami, bo'rttirilgan ko'plab noto'g'ri ma'lumot tarmoqda tarqatilmoqda, dedi Birmingham AFP agentligiga. Sayohatlarni rejalashtirgan yoki bu haqda o'ylayotgan shaxslarni barcha faktlarga ega ekanliklariga amin bo'lishga hamda sababsiz tashrif buyurishdan voz kechib, turizm shirkatlariga ziyon keltirmaslikka chorlayman. Mogo hamda yonib kul bo'lgan boshqa shaharlarni qayta tiklash uchun oylar, hatto yillar kerak bo'lishi mumkin. Shunday bo'lsa-da, ayrimlar Avstraliya turizm sanoati ushbu bo'hronga bardosh bera olishiga ishonch bildirmoqda. Berman Yaponiya 2011-yilgi tsunami hamda yadroviy halokatdan keyin muvaffaqiyatli tiklanganini aytib, to'g'ri strategiyalar yordamida Avstraliya ham qayta oyoqqa tura olishiga ishonishini ta'kidladi.